Şunu kıyım kub ders buladım. Çarçap gittim. Çarçap değil mi? Hayli, üye varım tam olamız. Salam kızla. Ders ile tügedim. Ha, tügedim. Ne neydi? Ha, şunça ki. Bugün kub oku var değiller ha. Kütü verip gözlerin tört boldu. Sizge bırak kütü değil mi? Ha, küt demedik ya, lakin bana bu dükkanınızı çünkü mecbur kıldı. Dükkanım mı? Ben ne alakam var? Siz ne? Ölmeyiz mi halin işgı geniyizde? Ne kıldım? Akhar ben yüreğimde uğurla koyduyiz ki. Yüreğinizi başım göremem mi? Keteyim bir yerden. Mali, hazır çekerek olmaz. Ertek elbette kereyip oladı. Tövbe, cinli rağmı? Tanıysan mı onu? Ertaki uyuyge çok uzat bak. Hakemli sınıf taşı. 2 yıl evvel mektedini bitirgen. Yaman bala yemezliyken. Yaman mı yakşı mı mingen hemen? Durmasın bu yerde. Ha orada. Ne gece akıl kılasın? Nak ciğerden olup sen ki bolanı? Yok olsun. Ne yumama yokmadı. Qoyin, bugün bir o'zi ekan. Endi bemalol gaplashib olam. Salom berdik, yosh qiz. Siz? Katta ko'chada shunday go'zal qiz yolg'iz ketish yaxshi emas. Nima, ortimdan poylab yuribsizmi? Nega turibsiz yana? Axir sizni kuzatib qo'ymoqchiman. Men o'zim yetib ola olaman, xo'pmi? Maftuna. Axir sevish nimasi ayb? Qanaqa sevgi? Sevgi haqida umuman gap bo'lishi mumkin emas. Nima siz meni mahalladi sindoshlarim oldi sharmanda qilmoqchimisiz? Keting dedim. Qanaqasiga sharmanda? Maftuna. Nima qilganingiz? Sizni yaxshi ko'raman. Biz bet yaramas. Keting dedim. Menga umuman yoqmadingiz, tushundingizmi? Menga esa yoqding. Sen albatta uylanaman. Yaxshimisan? Yaxshi. Nimaga bormading maktabga bugun? Biroz mazam bo'lmadi. Ha. Maftuna. Dars. Qalaysizlar? Darsingizni tugadim. Menga qarang. Iltimos, meni tinch qo'ying. Mahallada ham, sinfda ham bosh ko'tarib yura olmayman. O'tinib so'rayman, tinch qo'ying. O'tgan ketgan gap qilyapti. Qanaqa tushunmagan odamsiz? Rostanam, buncha dugonamga yopishib oldingiz. Shohruh aka hamma bizni qo'li bilan ko'rsatib tana qilyapti. Maftuna. Mana bu mahallangdagi ayollar nima desa deyaversin. Menga umuman farqi yo'q, tushunyapsanmi? Menga qizig'i bor. Hali ular o'zi uyalib qolishadi. Axir meni niyatim jiddiy. Bekorga men seni orqangdan 1 yildan beri yurganim yo'q. Sen nima istasang o'sha bo'ladi. Agar o'qishni xohlasang, shaharga boraman. Faqat bir shartim bor. Mendan boshqa hech kimni yoningga yo'latmaysan. Faqat meni deysan. Shu shartimga rozi bo'lsang, men hozir ortga qaytaman. Sen baribir meniki bo'lasan. Oyijon. Men keldim. Keldingmi? Assalomu alaykum. Bu yoqqa kel, o'tir. Akimim. Senda gapim bor. Osh qilyapsizmi? Bugun bir osh yeylik. Sen qiz nimalar qilib yuribsan? Nima qildim, oyi? O'zingni bilmaganga solib, nima qildim deysan-a? Biz seni o'qishga borib kelyapti deb o'ylasak, sen ortingdan yigitlar ergashtirib yurgan ekansan. Jim turishingga qaraganda qo'shnilari gap rostga o'xshaydi? Yo'q, oyi. Uni ortimdan kelishini umuman xohlamayman.
Jahil qilsam ham ketmayapti. Hasan bir umid bergansan ki orqangdan ergashib keladi da. Qanaqa umid, oyjon, siz ham ishonmayapsizmi? Xullas, yig'ishtir unaqa yigitlarni. Kim o'zi u? Yaxshi tanimayman, nargi mahalladan. Yoshi kattaroq. Agar yana bir marta mana shunaqa gap eshitsam, hamma gapni oqizmay tomizmay dadangga aytib beraman. Ana undan keyin Toshkentda o'qishi tushunda ko'rasan. Oyjon. Bor, kiyimlaringni almashtir. Seni yaxshi ko'rishimni, necha yillardan beri orqangdan yurishimni butun qishloq biladi. Sen faqat meniki bo'lasan. Agar yana bir marta menga qo'pol muomala qilsang, ota-onangni oldiga borib, qizingiz men bilan yurgan deb sharmandangni chiqaraman. Ota-onang qishloqda bosh ko'tarib yura olmay qoladi. Noming chiqib bo'lgan. Mendan boshqa hech kim senga uylanmaydi. Shuni bilib qo'y. Qo'ng'iroq qildimmi? Sudlik bilan javob berasan. Aytganlarimni qilmasang, o'zingdan ko'r. Eshitma. Ha, go'zalim, yaxshimisan? Mana go'shakni ko'tarar ekansan-ku. Qaraqa go'zalim? Sizda vijdon bormi o'zi? Majburlash bilan hech narsaga erisha olmaysiz. Men sizni yaxshi ko'rmayman. Gaplashishni ham xohlamayman. Hech qisi yo'q, asta-sekin o'rganasan. Har kuni men bilan gaplashib tursang bo'ldi, yo'qsa aytganlarimni bajarishga majbur bo'laman. Endi bunaqa yo'lga o'tib oldingizmi? O'zing boshqa imkon qoldirmading axir. Seni jonimdan ortiq sevaman, bilib qo'y. Oxirgacha kurashaman. Yo meniki bo'lasan, yo hech kimniki. Ey xudo. Maktabdagi imtihonlaring ham tugab qolgandir, qizim? Faqat bittasi qoldi. Shuni ham topshirsam, keyin bo'ldi. Tushunarli. Demak, niyating jiddiy. Toshkentga ketmoqsan, shunaqami? Men qara, qizim. Shu o'zimizni viloyatdagi universitetga topshirsang-chi. Ha. Shu yerda o'qirdi, to'g'ri manasi? Shuni ayting. Unistiga uyimiz yaqin bo'ladi. Tez-tez kelib, bizdan xabar olib turarding. Dadajon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bilaman. Seni niyatingdan qaytarish qiyin. Mayli. Qayerda o'qisang, o'sha yerda o'qi. Eng muhimi, o'qisang bo'ldi. Rahmat. Biz ham yoshligimizda rosa Toshkentni orzu qilganmiz, ha onasi. Hozirchi. Endi hozir vaziyat boshqacha qizim. Vaziyat o'zgargan. U paytlar ancha yosh bo'lganmiz. Undan keyin uyim shu yerda, ishim shu yerda. Nima qilaman Toshkentda? Insonni o'zi yashab tug'ilgan joydan ayirmasin ekan. Nimasini aytasiz? Bizga shu yer ham yoqadi. Nima deding onasi? To'ppa-to'g'ri. Men Toshkentga borsam, 3 kunda uyimni sog'inib qolaman. Ye, oyi, agar men o'qishga kirsam, nima ortimdan bormaysizlarmi? Ye, bu nima deganing?
Albatta boramiz kızım, albatta boramiz. Xullas, qizingiz shu yil o'qishga kirsa, kirdi. Mabodo kira olmasang, kuzda turmushga uzatib yuboramiz. Oyi. Oyi dema. Qizim, oying hazillashyapti. Ataylab seni jig'inga deyapti. Ne o'qishga kira olmaysan kızım? Albatta kirasan. A shuncha tayyorgarlik ko'rding, ha? Xudo xolasa meni qizim o'qishga kirib mashhur jurnalist bo'ladi. Shunaqami? Albatta. Barakalla qizim. O'zim dedi jonim. Barakalla qizim. Orzu qilib yashashim uchun ham kerak. Buni bilishim kerak, ayting. Bolaligimdan shu uzumzorlarni juda yaxshi ko'raman. Har bir ko'chatga o'zimcha ism qo'yib chiqaraman. Va har safar uni iqtidoriga tan beraman. O'zingizga ma'lum, ikkimizni zabt etib bo'lmas davon ajratib turadi. Mana o'sha Notting Hill, Londondagi men uchun eng aziz bo'lgan go'sha. Bu yerdagi bozordan ko'nglingiz tushsa. Alo. Jonim, qalaysan? Hadeb o'qiyverib boshini og'ir ketmadimi? Iltimos, mana shu so'zlaringizni aytmang. Siz bilan qo'rqqanim uchungina gaplashaman. Haddingizdan oshmang. Xo'p, xo'p, nima dey? Malikam, asalim, bulim yo boshqa narsa deyman. Kecha bayramda nega janjal chiqardingiz? Janjallashamanda. Hamma senga yeb qo'ygudek bo'lib qaradi. 2-3 ta mishqa ortingda gapirishdi, chidolmadim. Menga qara, shu davralarga chiqib boshlovchilik qilishni endi yig'ishtir. Hammaning e'tiborida bo'lishingni istamayman. Nima? Bu meni hobbim. Axir yoshligimdan qilaman shu ishni. Begona emas, o'zimizning maktab, o'zimizning mahalladoshlar. Kim bo'lsa ham baribir, menga yoqmaydi. Bo'lajak xotinim o'rtakashlik qilib yurishini xohlamayman. Tushundingmi? Qaytib davralarda ko'rmay. Yana chiqadigan bo'lsang, hammani oldida qo'lingdan ushlab davradan olib chiqib ketaman. O'zing uyalib qolasan. Uf, jonimga tegdi. Bu endi ota-onamning o'rniga xo'jayinchilik qiladimi? Alo. Maftun, senga gapirayapman, jonim, eshityapsan? Eshityapman. Xo'p, harakat qilaman. Hat tilingga shakar. Bo'pti, meni oyim chaqiryaptilar. Telefonni qo'yishim kerak. Ey xudoyim, dahshat. Nahot shu bola bilan taqdirim bog'langan bo'lsa. U bilan bir umr qanday yashayman? Qaniydi, nimadir bo'lsa-yu, men ham shundan qutulsam. Oy, jon, dadajon. O'qishga kiribman. Yo'q, endi. Voy, mana 7-chi o'rinda. Voy, ona qizim. Qani, mana ko'ring-chi. Aqlli qizim. Dada. Barakalla qizim, tabriklayman. O'zi ko'nglim sezgandim o'qishga kirishingni. Bilardim. Oyijon, qilgan mehnatlaring zoye ketmadi, bolajonim. Barakalla. Talaba bo'lding. Dadajon, qani bitta amin qiling. Qani ilohi amin. Hamisha yuzing yorug' bo'lsin. Alloh madadkor bo'lsin. Onang kelamiz hamisha huzur halovatingni ko'rib yurish nasib qilsin. Allohu akbar. Qanday yaxshi. Qanday yaxshi. Voy, qara, o'qishga kirishingni bilgandek sen yaxshi ko'rgan ovqatingni qilib o'tiribman. Mantimada. Ana. Kel, yordamlashma. Hozir. Kel, sizish bor. Bari talinga tushib soling. Ana. Shu qazi. İkinci paradan keyin chiqib borishingiz mumkin. Ko'ramiz. Bo'ldi. Vaqtiga mo'ljallab. Xo'sh. Siz shaharga kelib senga ishimni qilaman deb o'ylaysan. Kimidan avval? Nima deganingiz? Sendan so'rayapman. Ana Lutvozda bilan xiringlashtirganingni ko'rmadimmi? Sekuro gapiring, sharmanda qilyapsiz. Hech kim bilan gaplashmayman deb menga va'da berganmiding?
Nima qilib yurishmi? Kursdoshlarim ko'ldi. Nima qildi? Nima qildim? Tuni bora qoling, gaplashamiz, xo'p? Haliroq. Qo'yvoring, og'riyapti. Seni ishonib jo'natganim shumi? Kursdoshlaring bo'lsa o'ziga. Qadamini o'ylab bosgan. Sen o'rningda bo'lganimda lekin hech ham unaqa yo'l tutmasdim. Yo qo'rqqaningdan gaplashganmish bo'lma degan gap-a. A qo'rqqan bo'lsang bor ana adangga yet, o'yinga yet, hech bo'lmasa uchastka noziri bor. Xohlamasam ham ketimdan yurib tinch qo'ymayapti deb. Et? Nimadan qo'rqasan? Tavba qildim. Bitta popsa uchun butun hayotingni xohlamagan odamning qo'liga topshirib qo'yish. Sen yeganmisan? Senga gapirish oson dedi onajon. Qolaversa hech kim menga ishonmayapti, hamma unga ishonyapti. Onam meni eshitishi ham istamadi. Dadamga aytishdan qo'rqdim. Shu siz ham qishloqda ancha gap so'z bo'ldik. Uni onasi sovchi jo'nataman, shu qizni kelin qilaman deb yurgan sovchilarga meni yomonlab yurganmish. Onamga 2-3 marta qizingizni menga berasiz deb kelgan. O'zingiz ham telefonda gaplashib qo'yganingizdan keyin sizdan umidvor bo'lmasdan mendan umidvor bo'lsinmas, al qiz. Aytdim-ku, majburan gaplashyapman deb. O'zi kim bilandir tez-tez gaplashib tursang, shunchaki iliqlik paydo bo'ladi-ku. Bizda shunaqa. Lekin bu degani unga tegaman degani emas. O'zing bilasan. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aha, Rostammi? Qachon ketmoqchisiz? Xo'p, mayli. Nobar. Nihoyat undan qutuldim. Kimdan? Shohruxdan. Rossiyaga ketibdi. 2 yilgacha qaytmasgan. Ey Xudoim, o'zingga shukr. Endi ancha qulog'im tinchiydi. Xo'p, nima deyman? Tabriklayman. Endi tez-tez boshqasini top olgan. Vaqt o'tkazmasdan. Bo'lmasa qaytib kelib yana boshing qotiradi. Gapingni qara. Shuni. Nima o'qiyapsan? Olim bo'lib ketdi. Kechagi uyga vazifalar. Ha, mavida qildim. Mavul ko'rmadim. Maftunaxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi, rahmat. Tadbir juda ham chiroyli o'tdi. Tabriklayman. Yoqdimi sizlarga? Yoqdi. Tadbirdan ham ko'ra siz yoqdingiz. Tushunmadim.
Yani aytmoqchiman ki, sizden zor boshlovchi chiqar ekan. Juda ham chiroyli tadbir o'tdi. Rahmat. Yangi o'qituvchimisiz? Yo'q, men boshqa joyda o'qiyman. Bu yerga boshqa masala bo'yicha kelgandim. Men ismim Rustam. Xursandman. Keling, Maftunaxon, siz bilan bir holroq joyda bafurja gaplashib olsak bo'ladimi? Otam tutib o'tiribsan yana. Ustam akam necha kundan beri telefon qilmayaptilar. Yo'qlar, umuman ko'rinmayaptilar. Nima bo'lgan bo'lishi mumkin? Maftun. Ayb o'zingda de, tanga. Bir qarasang Shohruh bilan, bir qarasang Rustam akam bilan. Bu nima degani? Shohruh bilan munosabatlarimizni hech kim bilmasa ham sen yaxshi bilasan-ku. To'g'ri, lekin Rustam aka ham shu haqda eshitgan bo'lishi mumkin. Qayerdan eshitadi? Bo'lishi mumkinmas. Voy, bo'lishi mumkin. Shohruh haqida hamma biladi. Rustam aka surishtirgan, so'ragan, unga borgan, bunga borgan, keyin fikridan qaytib qolgan. Shunaqa bo'ldimikan? Ey xudoy, menda nima qilaman? Bo'ldi qilgin. Yigitlarni hech qaysisiz qilishingga arzimaydi. Yur, undan ko'ra do'konga aylanamiz. Chalg'aysan. Rustam aka, nahotki menga ishonmayapsiz. Men o'ylagandimki, sevishganlar o'rtasida o'zaro ishonch bo'ladi. Ular faqat bir-biriga ishonadi deb. Maftuna, senga ishonmaganimda shu yerda yurarmidim? Xo'p, shuncha payt qayerga yo'q bo'lib qoldingiz? Kim-kimlarning gapiga ishonib o'tiribsiz? Menga eng alam qilgani ham shu. Siz menga emas, g'irt begona odamga ishonganingiz. Qani edi begona bo'lganda? Qani edi begona bo'lganda o'zingning eng yaqin dugonang sen haqingda shu gaplarni gapirib yuribdi. Kim? Lobar. Uni aytishiga qaraganda sen anchadan beri Shohruh bilan sevishar ekansan. Buning ustiga yaqinda to'ylaring ham ekan. Uni aytishiga qaraganda sen meni ustimdan kulib, meni o'yinchoq qilib yurgan ekansan. To'g'risini aytsam, juda ham alam qildi. Lobar shunaqa dedimi? Men uni eng yaqin dugonam, sirdoshim deb o'ylagandim. Hammadan ko'ra u yaxshi bilardi-ku Shohruhni umuman yoqtirmasligimni. O'z onam to'g'ri aytgan ekanlar, bu dunyoda hech kimga ishonib bo'lmas ekan. Mayli, Rustam aka. O'zingiz bilasiz nima qilishni. Lekin meni o'zimni va Xudoni oldida vijdonim pok. Xayr. Maftuna. Maftuna, to'xtasang-chi. Ha. Alo. Voy, Malohat, bormisan? Kelyapsanmi? Voy, bitta o'zim ulgurmayman. Ha, 6 da kelishar ekan. Sinim, tezroq bo'la qol. Shaharli sovchilar oldida uyalib qolmaylik deyman-da. Bilmadim. Dadasi ham o'ylanib qolganlar. Lekin Maftuna shundan boshqasiga tegmayman deb oyoq tirab turib olgan. Bir tomondan anu Shohruh xonasi ham xabar jo'natibdi. Sovchilikka kelamiz deb. Uni qo'y, buni qo'y, shu ikkala sovchi bir kunda kelib qolib, sharmanda bo'lmasa bo'ldi.
Ha. Ha. Xo'p, mayli, xo'p. Tezroq kel, bo'pti. Ha. Qani iloha amin. Tinchlik, xotirjamligini bersin. Sog'lik, salomatligini bersin ilohim. Mana shu xonadonlarda ilohim yaxshi to'ylar bo'lsin. Chiroyli dasturxonlaringiz faqat yaxshi kunlarda-yu farzandlarimizni to'ylarida yozilsin ilohim. To'yxona-yu murodxona bo'lsin. Avvalo yoshlarimiz baxtli bo'lsin ilohim. Qo'sha qarisin ilohim. İlahım yanagi yil, yanagi shunaqa chiroyli kunlarda alla balamlar beshik to'ylarga ham borish nasibi roza aylasin. Siz beshiklarni qilib kelish nasib qilsin. Bizga kutib olish nasib qilsin ilahım. Bangillatib, dangillama qilib to'ylarni qilish hammamizga nasibi roza aylasin ilahım. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsiz opa. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, xudoga shukr. Xush ayam, yaxshimi? Yaxshi. O'qishlari yaxshimi? Xudoga shukr. Rahmat. Bahromjon ko'rinmaydi. Ishga ketdilarmi? Aha, yo'q. Bahrom akam bozorga ketgandilar. Voy. Hozir kelib qolarlar. Ha, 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 yaxshi. Voy. Bir og'iz gapimizga shuncha ovoragarchiligiga, quda. Yo'q, ovoragarchiligi bormi? Oling, olib o'tiring, dasturxonga qarang. Ha, mayli, mayli. Mayli. Quda. Deyishga hali ertamasmi? Hali hech narsa hal bo'lgani yo'q, opa. Niye ona kadisiz? Hammasi pishib turibdi-yu. Yoshlar allaqachon ahd paymon qilib bo'lishgan, ha? Ularni biz endi qovushtirib qo'ysak bo'ldi. Bu yog'iga ular o'zlari hayotlarini qurib ketishadi. Men hozir sizga bir narsa deb javob ayta olmayman-da. Niye ona kadisiz, Oydinoy? Unaqa demang, urg'ilay. Jihon Oydinoy, ha Maftuna xonni biz 3 yildan beri kutamiz, 3 yildan beri kutamiz. Bolam sho'rlik kun ora qo'ng'iroq qilgani, qo'ng'iroq qilgani qilgan. Oyjon, Fotiha qilib qo'ying. Oyjon, boshini bog'lab qo'ying deb shoshilgani shoshilgan. Hali dadasiga qo'ng'iroq qiladi. Oy dada, nima bo'ldi? Tezroq boringlar deb. Hali menga telefon qiladi. Oyjon, bora qoling deb. Shoshilyapti-da, bolam sho'rlik, shoshilyapti. O'zlari kelmadilarmi? Qarang, o'zi ham kelmoqchi edi. Ish chiqib kela olmay qoldi-da. Xudo xolasa, o'zi kelsa, to'yni ham tezlashtirib yuboramiz-da. Nasib. Xudo xolasa. Voy. Dadas keldilar shekilli. Siz bu narsalardan olib o'tiring. Ha, mayli, mayli, mayli. Voy. Ilohim rozi bo'lsin odam. Voy. Shunisidan qo'rqqandim. Bularga nima deyman endi? Janjal chiqmasa bo'ldi. Oh, Maftuna. Bizni noqulay ahvolga solib qo'yding, qizi tushmagur. Ish qilib hammasi yaxshilikka bo'lsin-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi dadasi? Namuncha xayalladingiz? Menga berib qo'y. Hali vaqtli edi-ku, kelib qolishdimi? Shohruxning onasi kelgan. Ha? Dadasi, ish qilib janjal chiqmasmikan? Nima qilamiz? Onasi, bu yog'ini o'ylamagin. Endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. Xavotir olma. Qizing kimmi desa, o'shanga beramiz. Qani, yura qol. Malohat, mamam bular olib o'tgan keldilar. Thank you.
Alo. Maftuna, nega bunday qilyapsan? O'sha bola haqida hammasini eshitdim. Shohruh uzoqda hech narsa qila olmaydi deb o'yladingmi? Shohruh aka, men sizni yaxshi ko'rmayman. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. O'zingizni aldamang, iltimos. Bundan keyin meni tinch qo'ying. O'zim yaxshi ko'rgan inson bilan baxtli bo'lishga qo'yib bering. Rustam aka, hali shunaqami? Rustam akam degin. Maftuna, meni fe'limni bilasan-a? Aytgan gapimni ustidan chiqaman. O'sha Rustam akang bilan ham gaplashdim. U allaqachon meniki bo'lgan, senga munosib emas dedim. Nima? Bu nima deganingiz? Sizning nima haqqingiz bor? Shunaqa, to'la haqqim bor. Axir seni ortingdan ozmuncha yurdimmi? Agar erkak bo'lsa, men aytgan gaplardan so'ng seni betingga qaytib qayrilib qaramaydi. Siz esingizni yeb qo'yibsiz. Bizni allaqachon to'yimiz belgilangan. Rustam akam birovlarga emas, faqat menga ishonadilar. Siz nima qilsangiz ham to'yimizni buza olmaysiz. Shunaqa de. O'sha Rustam akangga ko'p ham ishonma. Agar hamma gapga ko'z yumib, senga uylanmoqchi bo'lsa ham niyatiga yeta olmaydi. Chunki aynan to'ying kuni borib, ko'z oldingda uni chavaqlab tashayman. Sen to'yini kutaver, men aytganimni qilaman. Qanaqa odam bu, a? Ey Xudoyim, ish qilib to'yimiz o'tguncha kelib qolmasin-da. Yaxshimisan? Rahmat. Xudoga shukr, rahmat. Voy qara, senga ta'zim qilish esimdan chiqdi. Rahmat. Baxtli bo'lgin. Juda ham yarashibdi. Xush kelibsiz. Rahmat, Maftuna. Bo'ldi, o'tir. Qalaysan endi? Hech ham kutmagandim. Bizni qanday topding? Sana Turkiyaga ketgan deb eshitgandim. Yaqinda keldingmi? Kecha keldim. Seni bir ko'rib ketay degandim. Yaxshi, sen o'tirib tur, men hozir choy qo'yay. Yo'q, Maftuna o'tir. O'zi juda ham shoshyapman, to'g'risi. Aytadigan bir ikki og'iz gapim bor. Ko'p vaqtingni olmayman. Qanaqa gap? Maftuna, baxtlimisan? Hayoting bir tekis ketyaptimi? Ya'ni demoqchiman, Rustam aka bilan oldingi oraylarda o'tgan gaplar hayotingga ta'sir qilmayaptimi? U gaplarmi? Yo'q, hammasi o'tib ketdi. Aksincha Rustam akam menga yana ham mehribonlar hozir. Ilohim baxting ko'zda emasin. Men sendan kechirim so'ragan keldim. O'shanda Rustam akaga Shohruh bilan san haqingda men aytganman. Bilmayman nimaga bu ishni qildim, nima jin urdi. Senga hasad qilarmidim yoki bo'ldi. Men kechir iltimos. Hozir qilgan ishimdan juda ham pushaymonman. Vijdon azobida boshqa yashamayman. Hammasi o'tib ketdi. Sendan umuman xafa emasman. O'shanda Shohruh bilan Rustam akamiz sovchilar birga kelishdi. Shohruhning onasi ham o'ziga o'xshab shantaj ekan, rosa to'polon qildi.
Menam unga va'da bermaganman deb qattiq turib oldim. Asosiysi Rustam aka menga ishondilar. Muhabbat o'zaro ishonch bilan qurilsa, yana ham mustahkam bo'lar ekan. Lekin to'y arafasida ish qilib Shohruh kelib qolmasin deb yuragim taka-puka bo'ldi. Chunki Shohruh menga qo'ng'iroq qilib to'yin kuni borib Rustamni o'ldiraman deb popsa qildi. Hatto kesindoshlarim ham Shohruhni deb men bilan gaplashmay qo'yishdi. Men esa hech kimga, hech nimaga e'tibor bermadim. Faqat baxtimiz uchun kurashdim. Ilohim yaxshi bo'lsin. Sen uchun juda ham xursandman. Xo'sh, o'zingda nima gaplar? To'ying qachon endi? Hech qanaqa to'y yo'q. O'shanda senga qilgan yomonligim o'zimga qaytdi. Fotihamiz arafasida kimdir meni rosa yomonlabdi. Keyin sovchilar ham qaytdi. Gap so'zlardan qochish uchun ishimni bahona qilib Turkiyaga ketdim. Mayli, xafa bo'lma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sen ham o'z baxtingni, o'zingga munosib insonni uchratasan. Ma'lum haftana. Men boray. Ishlarim bor. Ovqatlanib ketmaysanmi? Boshqa safar kelaman. Xursand bo'lardi, bafurcha gaplashib uxlardik bugun. Yana safar qoladigan bo'lib kelaman. Rahmat hammasi uchun.